Kim u? Shu anondan Svetdan telefon qilay turuvdik. Svetdan qarzingiz bor ekan. 3 milliard 353 million. Yaxshi, siz yana? Yaxshi, tanidingizmi mani? Yo'q. Men ham tanimadim sizni. Nima gap o'zi, tinchmisiz, aka? Короче, nomeringizni hozir Aslanboydan hozir прямой efirda o'tirib ko'rib qoldi. Sizni nomeringizni спалить qilib qo'ydi. Anavi Aslanboy degan bola bor-ku, taniysizmi? Aa, tanishmiz. Ha, ana shu odam sizni nomeringizni istoriyasiga qo'yib, telefon qilib onasidan suv keladi debdi. Hozir telefon qilib aytib qo'ymoqchi edim bir og'iz shu narsani sizga. Tushunmadim. Ha, sizni mana shu siz nomeringizni mana shu nomerda qo'yib qo'yibdi, onasidan suv keladi. Menga noto'g'ri gapirdi, unday bunday deb chatimga yozib qo'yishibdi. Ismingiz nima sizni o'zi? Aziz. Aziz? Ha, maniki Laziz. Ha, yaxshi. Nimaga sizni onangizdan suv kichdi so'radi u bolalardan? Va kerak, прямой ga kirguncha прямой imga kirasiz. Прямой da turman, aka. Ha, прямой dan deysiz.